دوام يترشمز ممكن بلدا سبت النساء عصبي شلشتا لكن أشرب يور ماسك كراك جد جد ليش كت كان ده عصبي نص قاين شهر مرجان سال أوزيز مثلا بسوب ترجم بسانس وترد وترجم بسانس سال يوم بشرا أوزيز بس شكرا كان خلصينس كراك تعلق قولنا متن دائمي مشقلين gapiradigan gapingizni mashq qilib boring. Ya'ni qog'ozga qarab o'qiydigan bo'lsangiz bir robot singari bo'lib qoladi odamlar. Xuddi bir haligi hozir bizga intellektual ko'payib ketgan, ya'ni robot singari matn o'qib beradigan shunaqangi robotlar bor. Xuddi o'sha singari bo'lib qolmaslik kerak. Matnni o'zingizga matn yozgan paytingizda bir sizga ilyak bo'ladigan, bir ishora beradigan darajada qisqa qisqa o'zingizga tushunarli so'zlar bilan yozadigan bo'lsangiz, ko'z yugib turgan paytingizda fikr hammasi mujassam yodingizga keladi. Agar siz shunaqa qilmasangiz, o'sha matnni yozib mashq qilmaydigan bo'lsangiz, siz xuddi o'sha robot singari gapiradigan bo'lib qolar ekansiz. Keling keyingi slaydimiz. Siz hamisha kutilmaganda sizga yo'q yoki kerak emas deb javob berishga tayyor turing. Bir kishiga taklif qilgan paytingizda u birdaniga yo'q deb qolishi ham mumkin. Kutilmaganda. Yo'q deb qo'yishi, "Yo, menga kerak yo'q bu narsani, qo'ying" degan gaplarni gapirishi mumkin. Agar mabodo mana shunaqangi bir hayotiy tajribalar borki, sizga agar aytadigan bo'lsam, bundan qo'polroq so'zlarni ham eshitganmiz. Poyezdingiz uchdimi, osmonga chiqdimi, degan shunaqa gaplarni, simga osilib olgan trolleybusingiz yuribdimi, degan gaplarni ham eshitganmiz. Bu asabiylashishlikka, diqqat qilishlikka, kayfiyatingizni buzishlikka arzimaydigan narsalar bilan bo'lsin. Shu narsalar bilan ular bilan o'ralashib qolmang. Shunaqangi sizga so'zlarni gapirgan odamlarga hech qachon javob bermang. Aks bilan aks jilmaygan holatda, kulimsiragan holatda ularga gapirmang, o'tib ketavering. Ana shu sizni albatta yutug'ingiz bo'ladi. U kishini qoldirib sizga noto'g'ri javob qilgan yoki nomuloyim munosabatda bo'lgan kishini to'xtatingda keyingi ro'yxatdagi odamingizga qo'ng'iroq qilib, u bilan suhbat davom ettiring. Yaxshi natija olish uchun telefon orqali suhbatlashish ko'nikmalarini jiddiy o'zlashtirish kerak bo'ladi. Ya'ni qayta-qayta o'zingizga tanish bo'lgan odamlar bilan, oila a'zolaringiz bilan yoki o'sha o'zingizning hamrohlaringiz, hamkorlaringiz, sponsoringiz bilan birgalikda buni mashq qilishingiz kerak. Qancha ko'p mashq qiladigan bo'lsangiz, shuncha ko'p sizda tajriba ortib boradi. Shunda sizda jiddiyat shuncha ko'p hosil bo'ladi va ijobiyat yaxshi rivojlangan bo'ladi. Mana shu holatda suhbatlaringizni hamisha davom ettirishingiz kerak. Xudo xohlasa, mana bu kompaniyada hozir juda katta ishlarni olib boryapti. Buni o'tishligimiz bejiz emas. Kunduzgi webinarimizda ham aytib o'tdim. Telefon odobini aytishligimiz sababi kompaniya o'tgan oyda shunaqangi statistik ma'lumot olganda Afrika tomonlardan, Mozambik, o'sha Malayziya tomonlardan, shu Afrika yarim oroli tomonlardan juda katta bizga, biz texnologiyamizga qiziqish bor. Internet orqali apros o'tkazilganda juda ko'p odam qiziqdi. Shuning uchun bundan keyingi ishlarimiz hammasi bizga hozir kuzga borganda yana bu karantin pandemiya bir tomondan bir narsa bizga juda katta ko'mak berdi. Biz uyda o'tirib bemalol ishlaydigan bo'ldik. Uyimizda o'tirib, kompyuterimiz oldida o'tirib bemalol o'zimizni ishimizni, o'zimizni ma'lumotlarimizni uzoqdagi yaqindagi tanishlarimizga bemalol yetkazish imkoniyatini berdi bizga. Mana shu taqdimotlarni, mana shu duplikatsiya bo'yicha darslarimizni yozuvlari chiqadi, xudo xohlasa yozuvlari bo'ladi, yozuvlarni albatta liderlar chatida tashlaymiz bu narsani, ommadan tashlamaymiz liderlarga agar shu narsa kerak bo'ladigan bo'lsa, takrorlash, qaytarish kerak bo'lsa, biz buni albatta shartlarga yozuvlarni berib boramiz. Aks holda, demak, bu ma'lumotlar albatta biz qancha-qancha umrimizni sarf qilib, qancha-qancha pullarimizni sarf qilib, mana o'qib borib o'qiganmiz mana. Shunaqangi ma'lumotlarni olishlik uchun albatta asl tushungan odam
her kança mablağı ayamasdan bu nesilə ciddiyyət bilən qaraşdığı kərar bölədi və örgənib, keyincəlik uzı ham şogut çıxarıb, şogutları bu nesilə örgəti boşluq kərar bölədi. Her kança kızı kışı bolsa, her kança örgənimən denən adam bolsa, onu seyşənbədən taş qayrılma qadı o, şuna qayrı iştiyak bölədi olmasa, qoşunçu dərsəni ham olub aramız. Doğum, suhbatlı mülayimlik bilən yakınlanır. Siz suhbattan kütülügən nəticəni Siz subattan kütülgen etkileyen oluş olmasınızdan katli nazar, subatdaşınız ne sizge nacatkan vakti için minnettarçılık bildirin. Bir kişi bir telefon orkali subatlaştığınız, subatlaşkeninizde bu adam sizge mesela kapal getirdi, gereği yok, baskırın, cüdüköp işitti, buna kan, hakıl olduğun mavzumuzda sözüyle böyle devam bulsa, siz hiç kaçan ciddiyleşmeyin, asıl yaşmayın ve kanaka yakınlaştan katli nazar, benim için nacatkan vaktiniz için teşekkür ederim. Minnettarçılık bildiremem. De sözü samimiyliği bilen yürekten çıkıp bu sözlerini gazap bilenemez. Öyle aynı cilmeyle halette subatlaşınız bilen çayılı kumulde hayırlaşın. Bu en açınız mı kokuşunca? Beni kadirli vaktinizde ecdetkeniniz için minnettarım ben. Hem ise sağ bulun, aman bulun, sizde amad yol bulsun. Hazırlık duran işlerinizde Allah sizge istiqbal bilsin denen sözü bilen Çıraklı, mülayimli bilen, elbette cevap kaytarıp sohbette yakınlaşmamız gereği buladı. Bu sohbet adabları telefonda etike derkenimiz bu şu sohbet adabı denen şakayın tercümeni kolladık. Hem işe sohbetten sonra vadalaşkan narsanızın bacarışını uzunluğunu keşittirmezden adetinizde aylantırın. Yani vadalaşkanınızı sohbetleştiğiniz telefonda bir elektron poşta orkalik ya ki ictimai tarmaq və orqralik, ya rolik verəmən dediniz, ya tematika verəmən dediniz, ya bir nəmədir vədə qıldınız. Albatta, suhbatlaşıb bölgəndə ki, ikinci suhbat qötməsdən türüb, ikinci suhbat qötüb getsəniz, bu yüzünüzdən qötərilişi, yoxudunuzdan qötərib getişilik mümkün. Şunun üçün dərrova belədən vədənizi bacarıb, yox bir də qazıq yazıq olub. Suhbat davamıda ham, həmişə ki, yəni mazulərimizdə gələdi, qaz qalan qulumuzda qoruşuyuk gələm, məsələ yazıq qoruşuyuk gələm. Normal malumat bir iş gereği böylese bir bilgiçeni koyup koyasınız, bilgiçeni koymasanız, subattayken o yoldanızdan kurtarış buluşu mümkün. Belgen vadeniz albatta subattayken süzülüyüm yan bacarın. Ameliyat, bu yükselişke yoldur. Yani böyle bir vakit ötedir. Şimdi siz hiçbir ikilençsiz, heyecansız yüketinizde yan bacarın mücazınıza konu koyuladığınızı buluşunuz mukarrar. Hiç ameliyat, bu ameliyat, praktik dediğimiz ha, Qaytarış, qaytarış, qaytarış bilən biz. Həmişə bu huzur, şuna qəngi bir ədəkə Rusça sözü var, Ruslodur kişi olandakin deyiniz, bu axımlı kişi olandakin. Ameliyatiyanız qanca qob bolsa, praktikanız qanca qob bolsa, bu siz yüksəlişinizə yol olub gələdi bu. Bir yerdə albatta texnologiyanı mükəmməl bilişiniz gərək, savallara cavab verə alıqdan bilişiniz gərək. Həmkarlarınız belgən savalları be, malol, hatırcam, Yani ki, böyle ikilenişsiz cevap verişliğiniz kadar, şuna kadar derecede itibar et albatta. Bu albatta çok maşk kılıçlık kere, maşkı gabalı. Ayrıca ki, eskilerimizde gabalı, üstte görgen şagırt bir yörgü yorgalaydı, üstte görmeden şagırt her yörgü yorgalaydı. Bana şu an anamızı devam ettirip, bana muhterem bana liderlerimiz, masterlerimiz bir yerde oturuştu. Albatta bu organ bölümlerinizi, Kiyingi avlodga, kiyingi o'zingiz takliflaringizni, shaxsiy takliflaringizni ham astoydil mukammal ishlang. Shaxsiy takliflaringizni ichida iqtidorligi bo'ladigan bo'lsa, ularni albatta yuksalishga olib boring. Ularga amaliy yordam bering. Ularni qo'llab-quvvatlang. Bu esa sizning kelajagingiz. Yodingizda tuting, eng yomon narsa shu, eng yomon shuki, qachondir kimdir sizga yo'q deb javob berishligi. Yo'q deyishlik. Eng yomon narsa shu. Unga ta'rif turishingiz kerak. Yo'q dedimmi? Demak, avvalgilarimizda keyingi suhbatga, keyingi shaxsga o'tib ketaveradi. Ya'ni bunda qanday qilib samarali savol berish kerak? Savol shundoqki, suhbat davomida nimaga, qayerda, qachon, kim bilan, nima uchun, qanday qilib bu savolni turi juda ko'p. Siz o'sha o'rni kelganda savol turini qulayroq ishlatishga harakat qilishingiz kerak. Savol bilan ham insonni nimani xohlaganligini bilib olish mumkin. Şu savallı bilen, şu bahane taptı, yani hocam, kandadır bir çıkınışka hareket kıldı, nimege
Nima deb shunaqangi savollar bilan ham ularni, ya'ni savollar bilan ham insonni bir yo'nalishga solib qo'yish mumkin. To'g'ri aniq savollarni berishni bilish. Bu aniq va to'g'ri javobni olish kalitidir. Aniq, to'liq, to'g'ri savol beriladigan bo'lsa, javobingiz ham oladigan ana shunday aniq, to'liq va to'g'ri javob bo'ladi. Eng birinchi bajarishingiz shart bo'lgan narsa suhbatni o'zaro tushunish muhitini yaratish. Vzaimopanimanie. Vzaimopanimanie, ya'niki suhbat jarayonida suhbatdoshingiz bilan bir-biringizni tushunadigan tilga o'tirishingiz kerak. Shu oldingi darslarimizda o'tdik, uni tezligi baland bo'lsa, siz ham tezlik oshirishingiz kerak, suhbatingizni, so'zingizni tezligini oshirishingiz kerak. U ohista sekin gapiradigan bo'lsa, siz ham ohista sekin gapirishga o'zingizni moslashingiz kerak. Demak, o'zaro muvozanatni saqlab olingan holatda bir-birlariga bo'lgan tushuncha, ya'ni o'zaro suhbatda bardavom bo'lishligi, uzoq bo'lishligi, sizni taklifingizni, telefon qo'ng'irog'ida gaplashgan odamingizni uchrashuvga taklif qilishligingiz o'sha to'rtta qadam bor. Birinchi, demak, qo'ng'iroq qilish. Ikkinchi, uchrashuvga taklif qilish. Uchinchi, taqdimotga olib. To'rtinchi, podpiska. Mana shu to'rtta qadamni bajarishlikda sizni aniq bergan savollaringiz va aniq olgan javoblaringiz katta muhim rol o'ynaydi. Ba'zi bir mijozlar shoshilinch va tez-tez suhbatni tugatishni istashadi va bu haqda ochiq va aniq aytishadi. Bo'ldi, tezroq tugating, mana ishim zarur edi degan gap bo'ladigan bo'lsa, siz yana davom ettirib o'tirmasdan suhbatni ma'lum bir aniq vaqtga 5-10 sekund vaqtingizni ajrating deb turib, uni ma'lum bir vaqtga qachon imkoniyatingiz bo'ladi degan maqsadda savolini berib, uni bo'sh vaqtini topib, ya'ni bo'sh vaqt paytida telefon. Men o'zim qo'ng'iroq qilaman degan savol javob bilan hech qachon kifoyalanib qolmang. U telefon qilmasligi mumkin, sizga bilan bog'lanmasligi mumkin. Hamisha inisiativa siz tomondan bo'lsin. Siz bog'laning va u bilan suhbatni davom ettiring. Shu o'rinda boshqa birlari ko'proq suhbatlashishga ishtiyoq bildirishadi. Ko'proq ishtiyoq bildirganlar bilan ham o'z navbatida ko'proq uzoqroq suhbatlashing. Bor ma'lumotlaringizni bir yo'nalishda birin-ketin kompaniya haqidagi bilgan narsalaringizni mijozni ko'tarish, qabul qilish darajasiga qarab hamma ma'lumotlarni imkon qadar berishlikka harakat qiling. Mijozni ohangini aks ettiring. Ochiq savollar muloqot beradi. Ochiq savollarni berishlaringiz. Ya'ni ochiq savol nima? Yo'llantiruvchi, yo'llanma beruvchi, siz bunga qanday munosabatda bo'lasiz? Siz qanday qaraysiz? Bizga sizga yoqdimi bu? Degan savollar ochiq savol turiga kiradi. Yopiq savollar esa balki sizga yoqmagandir, balki suhbatni to'xtatarmiz. Bular yopiq savollar, ya'ni yopishga harakat qilgan savollar bo'ladi. Ikkovisi jamlanmasa muvaffaqiyatga yetkazuvchi kalitdir. Ochiq sovuq yopiq savollar bilan, ya'niki o'sha mavzuni boshlash, ochish, mavzuni tugatish, tushunchalarni hosil qilishlik. Mana bir mavzuni aytganda aytdim, bu mavzuni tushundingizmi? Tushungan bo'lsangiz tasdig'ini qiling deganlar bilan ham ochiq ham yopiq savollar bo'ladi bu yerda. Demak, ikkinchi mavzuni ochasiz, birinchi mavzuni yopasiz. Shu ikkalasini mujassam qilib olib boradigan bo'lsangiz, siz suhbatdoshingizga ko'zgu bo'ling. Suhbatdoshingizga shunaqa ko'zgu bo'lgan holatda, ya'ni atrjeniya qilib, ohangini aks ettiring deyilgan atrjeniya degani qilgan holatda suhbatdosh bilan suhbat olib borishlikni hamisha o'zingizga odat qilib o'ring. Suhbatdoshga ochiq savollar. Mana ochiq savollarni qayta ko'ramiz. Siz bergan savollarga javoblar sizga barcha ma'lumotlarni beradi. Bu tabiiy suhbatni davom ettirishga ruhlantiradi. Ya'ni siz bergan savolingizga u odam bergan javobi albatta sizni bu tabiiy holatda suhbatni davom ettirishga ruhlantirib boradi. Masalan, siz bu haqda nima deb o'ylaysiz? Suhbatdoshingiz o'z fikrini, o'z nimasini, dunyoqarashini sizga ifodalab beradi. Bundan u odamni suhbatdoshingizga qanchalik bu texnologiyaga qiziqishi, texnikaga qiziqishligi, uni samimiyligidan qanchalar nima bo'lishligini hammasini ko'rib bilib turiladi. Masalan, siz bu haqda nima deb o'ylaysiz degan savolingiz o'zi, masalan, uni qiziqishini bildirishligingizga, undan javob olishligingizni bildirishligingizni keltirib chiqaradi. Ochiq savollarning bir necha shakllari bor. Maqsad esa bitta.
muloqotni davom ettirish va qo'llab-quvvatlash. Muloqotni davom ettirishligi uchun suhbatdoshingizni mavzudan ozmi ko'pmi chekinish qilgan taqdirda ham siz uni savollarga qarab, uni suhbatiga qarab yana siz ravonlashib olib va yana mavzuga qaytib kelishlikni o'rganib borishingiz kerak bo'ladi. İkincisi, fikirlenici savollar. Fikirlendirici savollar. Bunda savollar mijozni siz bergan savollarga suhbatdoshingizni chuqurroq fikrlab javob berishga chaqiradi. Ya'ni fikrlantiradi, o'ylantiradi. Shunaqa chuqur savollarni berishni boshlaysiz. Masalan, bu texnika texnologiyaga qanday qaraysiz? Masalan, aytaylik, mana biz ko'proq misol keltiramiz. Vodiydan Toshkentga mana shu yo'lni qurdirgan bo'lsa, hozirgi kunda avtomobil orqali avtomobilda biz boradigan bo'lsak, Toshkentga 5 soatda, ya'ni 100 ming so'm pul beramiz. Uni ham taksi salon to'lguncha, salon to'lguncha kutib o'tiradi. Bitta o'zingizga yurmaydi. 100 ming so'm berib, 5 soat yetib borganingiz yaxshimi yoki 40 ming so'm berib, yarim soat yetib borganingiz yaxshimi? Bu albatta chuqurroq fikrlar javob berishga chaqiradi sizni suhbatdoshingizni. Albatta o'ylab ko'radi. Uni xotirasida dara boshlanadi, ko'ziga kelib, ko'z oldiga keladi. Avtomobilda qatnagan, yo'lda yurganligi, mushaqa qiyinchiliklar, to'xtashlik, yurishlik, ovqatlanish bu narsalar ko'z oldiga keladi. Albatta u chuqurroq fikrlar, albatta bu texnika bo'lgani yaxshi ekan degan sizga javob beradi. Fikrlantiruvchi savollar mijozingizni avvalgi savolga chuqurroq fikrlab javob berishga undaydi. Bunaqa savollar avvalgi javob to'g'ri yo'nalishda ekanligini, ammo to'liq va qoniqarli emasligini anglatadi. Yo'llantiruvchi savol, fikrlantiruvchi savollaringizni qo'shimcha savollarni berishingiz siz uni bergan javobdan qoniqmaganligingizni anglatadi. Yoki sizga suhbatdoshingiz bergan savolni yana qaytarish yoki uni chuqurroq ifodalab berishligi bu sizni javobingizdan qoniqmaganligini bildiradi. Fikrlantiruvchi savollarning maqsadi suhbatdoshingizga suhbat mavzusi ustida chuqurroq fikrlashga yordam beradi. Ba'zi bir o'sha savollarning ichidan savollar chiqadi. Masalan, bu qanday yuradi? Ko'pchilik bizga aytadi, bu trosda yuradimi? Trosga sizni businizni bog'lab qo'yadimi degan savollar bo'ladi. Mana bu Andijondagi cherayni singari yoki bo'lmasa yana bir boshqa joylardagi singari tog'larda bo'ladi, mana bu tortiladigan kanatli daroga deymiz, arqon yo'llarida kabi muddatlar savollarni berasiz. Unga moslamalar tuzilishligini, relslar qanday bo'lishligini, uning ichida shunaqangi bir hali rels o'zimizni poyezd yo'lini relsdan ham yog'iroq bo'lishligini, ichi qavar bo'lishligini, ichiga turis tortishligini va uni qoplamalari bilan va kallamlari bilan o'rab qo'yishligini, ana shu relsda yurishligini tushuntirib, uni albatta yengil narsa emas, 200 kilo, 300 kilo narsa emas, bu yerda 4,5 tonna, 5 tonna bus yurishligini tushuntirib berasiz. Keyingi 3-chi bobimiz suhbatni yakunlovchi yopiq savollar. Bunday savollar siz va suhbatdoshingiz bir-biringizni to'g'ri tushunganligingizni bildiradi. Savollarga javoblar bo'lgandan keyin bir-biringizni tushunganligingiz, tasdig'ini olganingizdan keyin suhbatingizga yopiq savollarni berasiz. Do'stim, sizga tushunarli bo'ldimi? Ha, tushundim. Mukammal tushunib oldingizmi? Ha, tushundim. Yana savollaringiz qoldimi? Yo'q, savollarim qolmadi. Bu o'zi suhbatni yaqinlashligini bildiradigan savollar bo'ladi. Oldindan yopiq savollar, pred zakriti vaprosi deymiz, oldindan yopiq savollar. Siz men nima haqida so'zlayotganimni tushundingizmi deb savol berasiz. Ya'ni uni tasdig'ini olishlik uchun, tushunganligini tasdig'ini olish uchun siz men nima haqida so'zlayotganligimni tushundingizmi savolingiz berasiz. Bu oldindan yopiq savollar. Tayyorgarlik suhbatni tugatib borishlikka tayyorgarlikni bildiradi. O'zaro suhbatimizni siz tushunganligingizni bilishim uchun buni tasdiqlamoqligingizni eshitmoqchi edim deysiz. U albatta tushundim, tushunarli bo'ldi, bu shunaqa narsa ekan degan o'zini javobini beradi. Bundan keyin siz suhbatni yakunlashingiz mumkin bo'ladi. Suhbatni qanday saqlash kerak? Ya'ni davom ettirishlik uchun so'zlab bering iltimos. Bir narsani so'zlab berishingizni iltimos qilaman, so'zlab bersin. To'liq tasvirlab bera olasizmi aytgan fikringizni? Meniga tushuntirib bersangiz minnatdor bo'lardim. Bular albatta yana ham
subatın devam ettirishlik hayatlarına sorulur böyle. İltimos, aytib berinchi menga bu holat sizga qanday ta'sir qildi? Ha? U aytib berdi qanday bo'lganligini, qanday yaxshi ekanligini, o'zining tushunchasini ifodalab berdi. Sizning ishingizda motivatsiya nimaligini tasvirlab bera olasizmi? Ha? Sizni mana motivatsiya, u siz ruhlanishdik, ha? Bu narsadan bu texnologiyani ishlab qanchalik ruhlanganligingizni aytib bering. Qanchalik sizga bu ma'qul kelganligini aytib bering degan savolda. Bu holatga qanday tushunganingizni tushuntiring iltimos deb savol bering. Yoki u o'zini hayotidagi bo'lgan bir narsani gapirib berdi. O'shanga bir hayotdan parcha keltirdi, yoqilayotgan ishdagi qiyinchilikdan parcha keltirdi. Bu qiyinchiliklarga qanday tushib qolganligingizni men bilan o'rtoqlashing iltimos deb savol bering. U o'zini holatdan kelib chiqib o'zini ya'niki bir ibora bor tarmoqchilarda stakanni bo'shatishlikka imkoniyat bering. Stakanını boşaltkandaki o sizden kelayotgan ma'lumotni chiroyli qabul qilishga harakat qiladi va albatta neticede bu sizin suhbetiniz bardavom bo'ladi. O'sha payt qanday arzu ahvolda tushganingizni tasvirlab bera olasizmi? Masalan, odam bir yerga tushkunlikka tushgan qiyinchilikka kelganda tasvirlab beradi. O shunchalik bo'lib ketdi, hali bir bor, xalqda bora bor va o'lib qolay dedim, men o'lib qolsam kerak deb o'yladim. Degan mazmunli savol javobi bilan ana shunday holatdagi savolidan kelib chiqib javoblarni olishligimiz mumkin bo'ladi. Bu odamni holatini tushunganligingizda albatta mana keyingi slaydlarimizda aytamiz, tushunganligingizga unga albatta hamdardlik bildirishingiz ham o'z o'rnida kerak bo'ladi. Kalit nuqta. Ha. Diqqat bilan tinglash. Kalit nuqta. Diqqat bilan tinglash. Siz bergan savolingizga javob berayotgan paytda uni albatta diqqat bilan tinglang. Sözünün oxirigacha bo'lmasdan ishchiga qarab olsin. Savol berish uchun samarali yo'l kaliti shunchaki suhbatdoshni tinglang. Ya'ni sizni samarali berishingiz uchun suhbatingiz samarali berishigi uchun suhbatdoshingizni albatta tinglang. Uni to'xtatib to'xtang, men sizga oldin ma'lumotni berib olayin, keyin gapirasiz degan holatda ham bo'lmasligi kerak ekan. Bu yakka-yakka ko'rinishda bo'lgan holatda. Endi ba'zi bir holatlar bo'ladi. Jamoatchilikda, ko'pchilikning ichida masalan, nutq so'zlaydigan bo'lsangiz, aytishingiz mumkin. Do'stlarim, qog'ozlaring, qalamlaring, savollaringizni yozib oling. Savol javobni suhbatni oxirida davom ettiramiz degan tanbehni berishingiz mumkin bo'ladi. Bu esa sizga keyingi savolni shakllantirish uchun yetarli vaqt beradi. Bergan savolingizga javob berayotgan paytida ham suhbatingizda siz keyingi savolingizni tayyorlab borishingizga chiroyli imkoniyat beradi. Uni mukammal eshitsangiz, uningdan savollar chiqib, o'zingiz uchun yetarli savollar paydo bo'ladi. Baquvvat ohangda gapiring. Ovozingizni chaqqon va optimistik bo'lish kerak. Salbiylikka yo'l qo'ymang. Kasbingizga mohir bo'ling. Suhbat matnini bir parcha qog'oz bilan o'qimang. Boya aytganimizdek, matnni o'qib bermaslik kerak qog'ozda. Matnni ifoda qilib berish kerak. Ha, og'zaki bayon deymiz, ha, maktabda o'tilgan insho, yozma bayon, og'zaki bayon deyiladi. O'sha aytib berishlik. O'zingizni mijoz o'rniga qo'yib ko'ring. Empatiya deydi buni. Siz mijozni o'zingizga qo'yib qo'yishlikni o'zingizda shakllantirib oling. Empatiya inglizcha his tuyg'u degan narsa ekan. Boshqa odamning hissiy holatini his qilish, hissiy ta'sirchanlikka tayyor bo'lish. Sharoitga suhbatdoshni ko'zi bilan qarab olish qobiliyatidir. Tushunarli aytdimmi? Boshqa odamning hissiy holatiga kirish, uni hissiy ta'sirchanligiga tayyor bo'lish, uni hissiyotini siz qabul qilayotganingizda bu ham sizni qabul qilayotgan, siz ham uni qabul qilayotganligingizni sezishlik o'zaro. Suhbatdoshni ko'zi bilan qarab olish qobiliyatidir bu deyaptilar. Bu ajoyib bir haliga jumla bo'ldi-da. Albatta siz suhbatdoshingizni o'rniga o'zingizni qo'yib ko'ring. Ha? Va tasvirlar ifodalar berishga harakat qiling. Tinglash ko'nikmalarini takomillashtirish uchun top maslahatlar, ya'ni eng yaxshi zo'r maslahatlar deymiz, top deb top degan so'zcha nima ketida zo'r desak ham bo'ladi, zo'r maslahatlar yoki eng mukammal maslahatlar degan ifodadan ishlatishimiz, qo'llashimiz mumkin bo'ladi. O'zingizni hamkasblar bilan yoki tashqi shovqin bilan chalg'itmang. Hamkasblaringizga bir suhbat olib borayotgan paytingizda bir ko'pchilik ichida bo'ladigan bo'lsa,
suhbatdoshingiz bilan suhbatlashayotgan paytingizda atrofdagi holat, do'stlaringiz gaplashishimi yoki suhbatlashishimi yoki ularni bir shunaqa qo'llari bilan yoki yuzlari bilan yoki mimika bilan bir qiliq bilan qilishlarga sizni chalg'itmasin. Hech qachon yoki tashqi shovqin, tashqidan kelayotgan shovqin ham hech qachon sizni chalg'itmasligini o'zingiz chalg'itmaslikka harakat qiling. O'zingizni fikringizni jam tuting, his tuyg'ularga quloq tuting, mijozni ovoziga his tuyg'uni sezing. Mijoz ovozidagi bo'layotgan narsani, masalan, aytishimiz mumkin, siz sal yuqori pardada gapirgan bo'lsangiz u shuni sezishligi mumkin. Uni siz sezganlaringizni bildirmasdan uni his tuyg'usiga o'zingizni sozlab moslab oling. Mijozni ovozidagi g'amginlikni sezsangiz hamdardlik bildiring. Ya'ni bir narsada shunaqangi bir holatda, parishon holat yo g'amg'in holatda bo'ladigan bo'lsa, darrov unga ochiq savollarni berib, do'stim, nima bo'ldi, nimadan qolmishsiz, nimadan qolmishsiz, nima sizda qiyinchilik bor, nima kamchilik bor? Albatta tushunaman, bu holatga ko'pchilik tushib turadi, hozirda ayniqsa davrda bunaqa holatda bo'lishib turishligi mumkin, degan daldali bilan hamdardlik bildirishligimiz kerak bo'ladi. Gapni bo'lmang, doim mijozni boshlagan nutqini tugatishiga imkon bering. Uni so'zini bo'lishingiz fikrini nihoyatiga yetkaza olmasligiga sabab bo'ladi. Uni suhbati davomida savol bilan yoki bir nima bilan to'xtatib uni bo'ladigan bo'lsangiz, u fikrini oxirigacha aniq mujassam yetkazib berolmaydi sizga. Orada suhbat tushunarsiz bo'lib qoladi. Oradagi suhbatda yo siz uni yo sizni tushunmagan holatda suhbat yakunlanib qolishi mumkin. Bu ya'ni me'da bo'ladigan suhbatga aylanib qolishi mumkin. Asosiy faktlarni umumlashtiring. Natijalarni sarhisob qiling va mijozga ayting. Olgan suhbatingizdan, bo'ladigan suhbatingizdan o'sha mijozingizdagi o'sha suhbat jarayonida yarim soatmi, 20 minutmi suhbatlashganingiz jarayonida mijozingizni ichki tuyg'ularini, oradagi bo'lganlar hammasini sarhisob qilib oling. Siz bergan savolingizga mijozingiz javob berayotgan paytda o'shani jamlab sarhisob qilib oling. Mijoz bilan suhbatning asosiy faktlari va mazmunini to'g'ri eshitganligingizga ishonch hosil qiling. Qaytarib so'rab oling. Siz mana shu fikr bildirdingizmi? Mana shu so'zni siz aytdingizmi? Shuni to'g'rimi? Shuni to'g'ri talaffuz qilib, o'zingiz sezgan holatda bu narsani mukammal so'zlab berdingizmi? Shu tushunchani sizdan men oldim. Men to'g'ri tushundimmi sizdan savollar bilan? Buni o'zingizga ishonch hosil qilib oling. Bu haqda gapirishni shundan boshlashingiz mumkin. Shuni to'g'ri tushundimmi? Hozir aytib o'tganingizdek. To'g'ri tushunganligingizni tasdiqlab oling albatta. 7. Qog'oz va qalam doim shay tursin. Doim qog'oz va qalamni qo'l ostingizda tuting. Doim tursin qog'oz, qalam doim xonaning joningizda bo'lsin mana. Kompyuter bo'lgan taqdirda ruchka, qog'oz, qalam doim yozishlik uchun shay turishligimiz kerak. Esingizdan chiqarishi mumkin bo'lgan narsani darrov yozib olishingiz kerak. Suhbat davomida qisqa-qisqa mazmunlarni yozib borishga odat qiling. Biz stenografist degan bir kasb bo'lardi, degan stenografistlar bo'lardi. Hozir ham bo'lsa kerak, katta anjumanlarda qatnashsa kerak. Shu stenografist singari o'zingizga tushuncha beradigan bir ikkita harf bilan ham tushuncha ola oladigan o'zingizni bir stenogrammangizni tayyorlab olib, o'sha orqali foydalanishingiz mumkin. Ilgari paytlarda o'sha biror joyga bo'linsa diktovka qilganda boshqa qilganda to'g'ri olishlik uchun yozilardi. Institutda, maktabda o'qiganimizda bu holat bizni hammamizni boshimizdan o'tgan. Kalit so'zlarni takrorlash tavsiya etiladi. Ogoh bo'lingki, o'zga shaxsni eshitganingizda to'siq paydo bo'lishi mumkin. To'siq nimada bo'lishligi mumkin? Bir narsani takrorladi, siz uni inkor qilib, tushunganligingizni e'tiborga bermaydigan bo'lsangiz, u o'tib to'siq paydo bo'lib qoladi. Biz haq va boshqa odam nohaq deb hisoblaymiz. Doimo biz o'zimizcha o'zimiz haqmiz. Boshqani hamisha nohaq deb ko'ramiz. Bu tabiatan, inson tabiatida bor narsa. Shunaqangi odatlardan qutulishga harakat qilishimiz kerak. Tinglashdan ko'ra gapirishni afzal ko'ramiz. Gapirgimiz keladi, tinglagimiz kelmaydi. Bu ham bizning illatlarimizdan bittasi. Suhbatlashish jarayonini amaliyot qilishni unutmang. Ya'ni takrorlash, praktika qilingda suhbatlashish jarayonini oldingi mavzuda aytib o'tganimdek, buni albatta
tanışıp bilişiniz bilen, oyla azalarınızın avol bunu, evet, ameliyat, maşık, pratik kılışınız gerek. Sıfatlayış cereyonunu pratik kılıp olsanız, keyin sıfatlayışınız size kolay ötedir. Kolay sıfatlarını da ötedir. Şahsi takdim oldu. Mesela, ben Skyworld Community platformasında işleyim. Biz ikinci pahanedeki inovasyon transport tüzünü bilen şoğullanımız, bağlıkımız. Bu yerde siz, sizge şunca bağlılık takdimat ötemiz. Bu yerde siz, sizge şunca bağlılık takdimatlar ötemiz. Men sizne, bizni tizim hakkında fikrinizini bağayat mamnun buldum. Bu şey süper cevabı. Siz webinarını eşitliğiniz, eşitlikte yarım saat kadirli vaktinizi acilte olasınız mı? Seyşembe günü saat 10.00'da başlanadı. 11.15'de çamesi de yakınlanadı. 11.30'larda men sizge kongurak olamam. Demek, aldığınız mavzuları da ayıp etkilerimiz ki, bir kişinin takdimatı taklif kılsanız, 15 minit aldın telefon kılıp, kongurak kılıp, ogohlantırıp koyun. Ogohlantırıp koyduğunuzdaki takdimat tugashi bilan kongurak kılıp, nimani tushundingiz? Men ko'rdim, webinar xonada bordingiz, ismingiz chiqdi. Men xursandman eshitganingizdan. Tushunchalaringizni menga bir fikrlaringizni ifodalab bersangiz degan bir kishini, ya'ni ko'tarinki yo'q, ko'tarinki ruhlantirib, ya'ni o'sha minnatdorchiligingizni bildirib qo'ying. Biz qachonlardan beri ko'rishmasdik. O'sha yerimizga juda xursandman. Aloqada bo'lib turaylik. Deb o tasalli bir odam bilan taqdimotdan keyin ham xayrlashish kerak bo'ladi. Amaliyot qismi telefon orqali suhbatlashish. Suhbat boshlanishidanoq eng muhimi suhbatdosh diqqatini o'z e'tiboringizga ushlab turish. Ya'ni siz suhbat boshlanishidanoq dastlabki 10 soniyada uni diqqatini o'zingizga jalb qiling. Siz telefonga qo'ng'iroq qilib assalomu alaykum va alaykum assalom deb aytgan 10 soniya davomida o'zingizni unga yaqinligingizni bildirib, uni bir xursand kayfiyatga olib kelishlikka harakat qiling. 10 soniya menimcha yetarli vaqt bo'ladi. Buni hamisha tanish bilishlaringiz bilan boshqalar bilan, ya'ni jarayonda ko'p har kuni 5 ta 10 ta odamga telefon qilib suhbatlashadigan bo'lsangiz, bunda albatta tajriba otada amaliyotingiz ko'chib ketadi. Do'stingizga qo'ng'iroq va webinarga taklif qilish. Do'stingizga qo'ng'iroq qildingiz. Assalomu alaykum Abdurahim. Gaplasha olasizmi? Umuman sizning ishingiz qanday? Men anchadan beri bir xalqaro holdingda ishlayman. Bugun kech soat 8:00 da bizni direktor webinar o'tkazadilar. Shu webinarni eshitishingizga yarim soat vaqt topa olasizmi? Eshitishga. Shu haqda sizning fikringizni eshitmoqchi edim. Bilasizku, bu menga juda muhim, deb do'stingizga qo'ng'iroq qilib o'shani qilasiz. Shu savol berdi, u yerda nima haqida so'z yuritiladi? İkinci pog'onada transport tizimi, fitologa o'rinda. Transport fitologa o'rinda. Tizimi haqida webinardan so'ng juda bilimdon bo'lib ketasiz. Bunisi qanday bo'ldi? Men uchun yarim soatgina vaqt ajrata olishingizga ishonaman. Men sizga webinardan so'ng qo'ng'iroq qilaman, chunki sizning fikringiz, fikringizni bilish men uchun juda muhim. Buni juda oshqaman. Degan savollardan tasalli edi bilan uni shunchalik bir mehribonlik qilganingiz uchun sizning taklifingiz albatta webinarga qatnashishi kafolatlanadi. Hamkorlikka taklif qilish, uchrashuvga chaqirish, telefonda suhbat boshlanishi. Bu ikkinchi biz yana nimamiz, misolimiz tariqasida. Assalomu alaykum do'stim palonchi. Bezovta qilganim uchun juda xijolatdaman. 3 daqiqa vaqt ajratsangiz, nima uchun qo'ng'iroq qilganimni tushuntirib beraman. Mutaxassisligimiz eng so'nggi transportlik, transport tizimi. Bizim mutaxassisligimiz eng so'nggi transport tizimi. Biz juda muhim maxsus innovatsion transport loyihasi bilan shug'ullanamiz. Loyihada juda kuchli shiddat bilan rivojlanmoqda. Sizga xabar berganimdan afsuslanmasligim uchun, xabar bermaganligimdan afsuslanmasligim uchun sizga xabardor qilmoqchi edim. Ya'ni vaqtiga kelib do'stim aytmagan ekansan, o'sha paytda aytganingda mana shunga ilinib qolarmidim, mana shu narsani qilarmidim degan odamlarda balki kinoya bo'ladi. Ana shu kinoyaga o'rin qoldirmaslik uchun har bir tanish bilish do'stlaringizga, masalan 4 yil, 5 yil oldin qo'ng'iroq qilib gaplashgan bo'lishingiz mumkin, o'tgan gaplashgan bo'lishingiz mumkin, yo'l-yo'lakay ko'rishib, yo'l-yo'lakay shunaqangi bir holatda bo'lsa, u
Motadır holatda emas, qandaydir bir jiddiy holatda yoqandi, asabiy yuzlashgan holatda qandaydir bir yoki bir hissiyotda ketayotgan bo'lsa, balki uni esdan chiqib ketgan, yana albatta qaytadan qo'ng'iroq qilib, tasalli berish yoqanga, ya'niki mehr muruvvat ko'rsatadigan, mehrga chaqiradigan, sizni aytgan so'zingizni qabul qilgan darajadagi kelib so'zlar bilan uni albatta yana qaytadan taqdimotga chaqiring. Hozircha bu loyiha sizga ma'qul kelishligiga ishonchim komil emas. Shuni bilishlik uchun sizni bezovta qildim. Demak, siz o'sha loyihani oldin aytdingiz, esdan chiqib ketdi, ma'qul keldi, yana qaytadan unda eslatib qo'yapsiz-da. Ishonchim komil bo'lmadi, shuning uchun yana bir sizdan suhbatlashishni o'zimga lozim topdim deysiz. Biznes hamkorlikka telefon orqali taklif, uchrashuvga taklifnoma. Suhbatni ikkinchi namunasi. Assalomu alaykum. Men sizga sizni hamkasbingizni tavsiyasi bilan qo'ng'iroq qilmoqdaman. Bu kishi sizni o'ta tajribali va mohir insonligingizni aytdilar va hozir biz boshlagan biznesga munosabatingizni aytdilar. Men sizni bizni biznesimiz haqida fikringizni bilmoqchi edim. Sizni ko'rishlikka taklif etsam degandim. Qaysi payt sizga ma'qul keladi? Shunda ko'tarinkilik bilan yana o'sha murojaat qilib, suhbatdorlik bilan borib shu kishini, ya'ni bilimdor ekanligini, mutaxassis ekanligini, ko'p narsa ahli etadigan ekanligini ta'kidlab, u kishini suhbatga jalb qilinadi. Bu kishining ismi ro'yxatingizdagi hamkasblaringizni, bizni biznesimizga mos keladigan eng a'losi bo'lishi kerak. O'sha ism siz aytib taklif qilib palonchi sizni taksiya qildi degan eng yaqin kishi ham do'sti bo'lishi kerak, bo'lishi kerak va sizni biznesingizni qilishlikda navbatdagi ro'yxatdagi odamlaringizdan biri yoki yuqoridagi navbatdagi yuqori pog'onadagi suhbatdan o'tgan bir hamkorlaringizni yoki bir mijozlaringizni biri bo'lishi mumkin. Savollar demak, biz ko'risha olamizmi? Siz transportni qaysi turidan ko'proq foydalanasiz? Biz ko'rsa bo'ladimi? Qo'lona ko'rishimizda. Qaysi transportdan foydalanasiz? Avtobusdan, trolleybusdan, tramvaydan, metrodan, shuning singari. Siz qachondir ikkinchi pog'onali transport haqida eshitganmisiz? Biroq kishidan bu Skyway masalasi deyamiz-da, biz Skyway community haqida, yo'limiz haqida eshitganmisiz deb savol berdi. Eshitgan bo'lsa eshitgan, eshitmagan bo'lsa tushuntirib bering. Shu bilan suhbat davom etib ketadi. Innovatsion loyihada ishtirok etishni o'ylab ko'rganmisiz? Shunaqa imkoniyat bor, ishtirok etishingiz mumkin, ega bo'lishingiz mumkin, bola chaqangizga meros qoldirishingiz mumkin degan mavzularda. Bizni telefon suhbatimizni shaxsan ko'rishga kelishuv bilan yakunlaganimiz eng yaxshi tanlov deb bilaman. Ya'niki bu telefonda suhbatlashganligimizni, bu men sizga bergan ma'lumotlarni mukammal bo'lishligini ta'minlash uchun biz o'zaro ko'rishib bir joyda o'tirib suhbatlashganimiz yaxshi deb bilaman deb u odamga bildirib qo'yasiz. Sizni ijobiy javobingizni eshitmoqchi edim deysiz. Sizdan man bir ijobiy bu bergan savollarimga ijobiy javob eshitmoqchi edim deb tasalli berasiz. Bu nimaligini dalillash. Dalish argumentatsiya. Menda juda muhim aslida noyob ma'lumot bor. Bu albatta muhim va qimmatli. Shuning uchun o'tirib suhbatlashishimiz kerak. Qaysi kun sizga ko'proq ma'qul keladi? Dushanbami, seshanbami, qaysi kun ma'qul kelsa, o'sha kunga kelishib suhbatlashishga suhbatga o'tishni taklif qilasiz. Suhbat ish va moliyaviy imtiyozlar haqida. Biz bo'ladigan suhbatimiz ish haqida, ya'ni moliyaviy suhbatlar, moliyaviy imtiyozlar haqida. Suhbat davomida men sizga ba'zi materiallarni ko'rsatishni va ularga asoslangan siz uchun tanlanmalarni taklif qilmoqchiman. Variantlarni, tanlama variant. Bu sizga mos keladimi? Ya'ni bir materialni qo'lingizda, katalogingiz bo'lishi mumkin, boshqa bo'lishi mumkin. Marketing plan kerak bo'lsa ko'rsatish, taqdimotni o'sha nimalarni bir tartib kerak holatda taqdimot o'tishlikni bir usulini ishlab chiqarishlik har bir kishining imkoniyatlari bor narsa. Men aytgan so'zlar albatta shundoq bo'lishlik shart emas. Har kim o'zini muqobil mana shu ma'noni beradigan muqobil so'zlarni, ko'nikmalarni ishlatishi mumkin. Qo'shimcha tanlamalar, ya'ni
Yapabilirsiniz ne varianti? Bizim şahsen görüşlerimiz yaşıra. Çünkü ben size kanday tanımla ve imkanatlar borluğunu kursata alardım. Siz bu hakkında kanday fikirdesiniz. Kuruşlikke, hani uçuşuğa, takdimatka taklif. Biz telefon okali barca afsadlıkları muhakeme kala olmayımız ve tarifler olmayımız. Çünkü sizge kıskaça malumatlarını kursatışım gerek. Her doğum kurs közge düşüp yaklaşkan avzal. Çünkü siz sizge foyda kilitlerden kımmatlı nesalarına olasız. Sizge loyakamızda takdim etişini isterdim. Sohbetimizden son siz keyingi kadamlar bilan kızıkasız mı yok, yok mu hal kılıp olardık. İnternet orkali biz ikimiz kulay vakti kuruşa alışımız ham mümkün. Yani şunçakin koça köyde kuruşluk emkazımız internet orkali. Mana ne kadar bilmedi. Kursatışım konatı vardı. Mana ben kundan nasıl kursatıyam var. Şimdi sizin Zoom bon mana. Her adam o Zoom taşkı kuruluşu mümkün. Cüda türü kop bilerimizde. Hangout orkali kusupatlayışı mümkün. İmo orkali kusupatlayışı mümkün. Telefonda bulsa. Unda unda kameran yo'q, ko'rsatishlik imkoniyati bo'ladi stolingizdagi qog'oz yozma chizmalaringizda. Shunday qilib, kishini taqlid qilib, qandaydir yo'l bilan munosabatni tiklash kerak bo'ladi. Inson aloqa. Inson aloqasi shaxsiy va kasbiy muvaffaqiyatga erishish kalitidir. Qancha ko'p muloqot qilsangiz, shuncha siz orangizda, ya'ni o'sha bir-biringizni dilingizga kalit topgan bo'lasiz. Qancha ko'p suhbatlashsangiz, suhbatdoshingiz diliga kalit topgan bo'lasiz va u bilan keyingi suhbatlaringiz maroqli bo'ladi. Buni o'sha Paul Mayer aytgan ekan. Demak, biz bugungi mavzuyimizni yakunlatmiz. Skywall Community, har doim sizlarga aytib o'tamiz. Skywall Community, ya'ni samo, dunyo hamjamiyati. You win, the world wins. Sizning g'alabangiz dunyoning g'alabasi. Maqsadga qiziquvchi oddiy qadamlar. Tashrifingizdan va menga ajratgan vaqtingizdan minnatdorman. Barchangizga, oilangizga baxt-saodat, umringizga, rizqingizga barakot tilayman. Savolli bo'lsa, savol-javob qismiga o'tamiz. Marhamat, savol bo'lsa, savolni berishingiz mumkin. Savollar bormi? Marhamat, savollar bo'lsa. U matrosov, net vaprosov. Demak, mana eshitmaganlarga yana bir eshittirib qo'yish. Xudoxon aka, boya aytganimizda eshitmadingiz, Muhammadni eshitmadingiz. Baxtiyorjon eshitdilar menimcha, Gulbahorxon eshitdilar, Zulfilaxon eshitdilar menimcha. Yana bir voqea aytamizki, holding platforma juda katta ko'lamda ish boshlagan. Juda katta yangiliklar tashkil etib bo'ladi. Internetda shunaqangi bir kompaniyalar bilan juda katta ishlarni qilgan, masalan, Mitsubishi kompaniyasini rivojlanishda mana shu qadar suhbatlarni eshitadigan bo'lsalaring, chatga tashlaganmiz. Ko'rmagan, bilvosita qatnasha olmagan bo'lsangiz, 18-chi kunga qolgan vstupleniyasi degani eshitadigan bo'lsangiz, o'sha yerda aytib o'tyapti. O'sha Mitsubishi kompaniyasini rivojlanishda, boshqa-boshqa yoshi Ford komandasini rivojlanishida, shunchaki ko'plab internet tarmog'i orqali rivojlangan kompaniyalarni hammasini yuqori darajaga chiqargan mutaxassislar hozir bizga yordam beryapti. İnternet olayı kaykari bizi kampanyamızı kattık reklamasını taşlayan. Çünkü şarkımız Rusça mükemmel biledigon, teknikamız bana prezentasyonu mükemmel ota oladigon, İngilizce mükemmel biledigon, ham kasplarımız bulsa, organiş albatta qiyin narsemez. Az günü bir hafta vaxtını sarıp olup, harekatlı organizman bulsa, çoğalik, neticelige çıkışlık imkaniyatı bor. Bana Afrika kıtaysa da, Mozambik devleti, Malajya devleti, şunsingen bor. Bir qator o'sha tropik davlatlarda doimiy issiq bo'ladigan o'lkalarda bizni transportimizga qattiq qiziqish bo'lyapti. Agar imkoniyat bo'lsa, mana o'tgan oyda
statistik malumatlara qaraganda 500 ming odam müraciət edən. O şeylerin hamısı da sual bir uygulamalı. Yani soğutmazdan diyemiz, mücavuz soğutmazdan biz onlara malumatlarını yeterli bir şekilde hareket kılıyamız. Kampanya uzunca kegan adamı sizlere, bizge kuruyla kança işe nümayişimizde katı nazar, mesela 5 de adam hizmet kılalıyemiz mi? 10 de adam biraz sıfırlaşı olayemiz mi? Şunu karar birerdi adamı. Üçüne biraz sıfırlaşıyemiz. Mesela 10 adam bittesi bir günde yazılıp oladığım bolsam, 10 adam bittesi bir günde şuna hangi bir elgi bize taklifimizi kabul kılıp siz özünüzge, özünüz tutturanızga, özünüz şahsi taklifimiz kılıp yazacağız. Bu albatta sizin ihtiyarınız, kaybı alışığınız albatta. Bu sizin adamınız boladı. İnternetten gelgen sizin adamınız boladı. İltimas, bunda ciddi kararlılık. İmkan bolsa, eğer bana şu test küllerin içinde mesela bir dastlıkma uyuşturup bana kayıt küllerine, mesela kurbalı küllerine bir camlanışı, hiç olmasa masterle geliyle, liderle, masterle geliyle oturup bir bir çıkım aşık olup, sıfatlaşıp bir yani işlerini, rejillerini kılıp olaydık. Ağda bağda çaylık uyurken bir şey yok. Çünkü ben ayetemem demek bu nesini bir nesini bilmesem ayetmeyim ben de. Beni kündüzü elan kıldım. Master lavazımda tostup, katta lavazım devirleri. Beni hamalene haberiyle var, utkayın, oğul gülle de. Minglap dolarlarını sarıp kılıp, borup mağuk girdim. Vendire'ye borup, Belarus'a borup, başka Moskova'ya borup, şunusun gelin. Kopçalı'ya borup, Estonya'ya borup, Hale'ye borup, okup, malumat olup, mesela kildik. Bana Rahmetullahan borla, Rahmetullahan uzayla havalar var. Ötkeli memlem bir 20 gün yakın bir yürüdüler. Ondan aldığım ilde de hem şey, borganımız, okuganımız, bilim okanımız, minlap minlap dolarları sarıp kırken bilimlerimizi hazır bir kor gidiyemiz. Bunu kadir geçiş gerek. Biz de halkımızda bir kap var. Bir kor gidiyemiz nasıl kadir bu meyildi. Lakin iltimas. Geliyle. Telefonla şahilik, sıfatla şahilik. Savallı yok iken demek savallımız aymazım. Hammalini ailelerde teşrik ve tuğulik. Rızkınlığı, ümrünlüğü, barikatlı olmadan sonra kalırız. Hayır, aman bileyim, keyin ispatı da görüşünce.